Assalomu alaykum, Bek televizionining hurmatli ko'ruvchilari. Bugun panshanba, 1397-yil, 1-qavs, milodiy 2018-yil, 22-novembr. Shu soat yangiliklarini men Sunyoydin sizlarga taqdim qilaman. Milliy birlik hukumati ijroiya raisi doktor Abdullo Abdullo Parisda qilgan safari jarayonida UNESCO mas'uli xonim Audrey Azoulay bilan uchrashdi. Doktor Abdullo Abdullo bu muloqotda Afg'oniston tarixi obdalarini saqlash hamda ma'rif vaziyati yaxshilanishi uchun xonim Azoulay bilan suhbat qilgan. Shuningdek, janobi Abdullo Yevropa iqtisodiy rivojlantirish tashkiloti umumiy raisi Injil Guryo bilan muloqot o'tkazib, Afg'oniston iqtisodiy vaziyati yaxshilanishi haqida suhbatlashgan. O'tgan kun tushdan keyin Jawzijon viloyati Qo'shtepa ulusvorligidagi amniyat postalariga toliblar tomonidan hujum uyushtirilgan. Bu hujum oqibatida 2 tolib nobud etilib va boshqa 2-tasi ham tan jarohati olgan. Jawzijon viloyati amniyati rasmilariga ko'ra, urushda bir askar ham yarador bo'lgan. O'tgan oqshom soat 7 atrofida Foryo viloyati Gurzivon ulusvorligida toliblarga qarshi hujum uyushtirilgan. Afg'on milliy kuchlari tomonidan amalga oshirilgan bu hujum oqibatida 8 jangari tolib nobud etilib va boshqa 15-tasi ham tan jarohati olgan. Foryo viloyati amniyati rasmilarining so'zlariga qaraganda, voqeada toliblarning mahalla qo'mondonlaridan biri Mavlavi Rahmatullo ham halok etilgan. Amerika mudofaa vaziri Jims Mattis xabarchilar bilan o'tkazgan suhbatida Amerika va Meksika arasida yerlashtirilgan AQShning harbiylari noqonuniy shaklda Amerikada keladigan qochqinlarni ushlab olish uchun qonuniy javozi yo'qligi haqida xabar bergan. Unga ko'ra, chegara harbiylariga yordam berish uchun bir qator toza nafas kuchlar u yerda yuborilgan. Ayni holda chammasi 300 o'rta amerikalik qochqinlar necha kundan beri hali Meksikaning Tijuana shahrida yetib kelgani aytiladi. Bir qator Sri Lanka mutaxassislari joriy yil jarayonida bu mamlakatning shamolida joylashgan Minor shahridan topilgan go'r Sri Lankaning eng buyuk go'rlaridan biri hisoblanadi dedilar. Bu go'rdan chammasi 230 jasad topilgani ma'lum qilingan. Ayni holda inson haq va huquqlari bo'yicha komission mas'ullari 2009-yilda Sri Lankada yuz bergan ichki urushlar jarayonida kamida 20 ming inson daraksiz yo'qolgani borasida ishora qilganlar. Bektilzinning hurmatli ko'ruvchilari, yangiliklar ana shulardan iborat edi. Yana ko'rishguncha tinch va amon qolinglar.